Uzxoy tuman apparatimiz ham bor. Uzxoy tuman apparatimizga Lacoste, Okean, Chanel uch xil hidi bor. И keyin подкачка шин bor, обдув bor, чинитель шин bor. Bularni pistoleti mana bu обдув ni pistoleti, bu обдув pistoleti, ruchka puchkalarni suv havosini tushirish uchun. Bu ballonga dam uradiganiki. Ha, bu ballon qoraytiradiganiki. Bu ballon qoraytirish uchun, bu обдув uchun, bu dam uradigan uchun. Shunga o'xshash pistoletlari bor. A bu сухой tuman qilish uchun. Ha. Yaqinroq olib kelsangiz, yana Lacoste, Okean, Chanel, подкатка шин, обдув, чинитель шин. Buni hammasi ishlaydi. Bundan ham ko'p qilsa bo'ladi funksiyasini, u muammoli joyi yo'q. Сухой tuman apparatimizni ham o'zi pul tashlab, обзор qilib ishlatib ko'rsamiz. Qo'ldan kelgancha. Например, masalan, shu Lacosteni bosadigan bo'lsak, endi chiqadi. Endi ko'p ana shuda, короче. O'chirsang ham bo'ladi. Bu apparatimiz ichida pilsosi bor, сухой tumani ham bor, подкачка шин dam uradigani ham bor, обдув i ham bor, чернитель шин i ham bor, turbo sushkasi ham bor. Ana bu pistoletimiz, bu turbo sushkaniki. Klientimiz yuvib chiqqanlaridan keyin u bu tomonlarni quritishlari uchun ishlaydi bu turbo sushka. Bu turbo sushkaniki. Bu ham ballon dam uradigan, обдув lari, hamma ballon qoraytiradigan pistoletlari ham bor buni. Shunaqa.